Assalamu alaykum, sevimli azizlar. Hammalarning şaxtanlar xayrlik bo'lsin. Bugun men garchi sizlarning yaninglarda bo'lamizammo, o'sha texnikalardan foydalanib, to'r orqali sizlar bilan yuz ko'rishay dedim. 9-chi qitimli xonim-qizlar ilmchimiz xush kelibsizlar. Har qitimda batdim, bu qitim aranglarda bo'lganimdan ko'nglim intayin yerim. 9-chi qitimli xonim-qizlar ilmchimiz muajiratdagi xonim-qizlar masalasiga ataldi. Naytdi yaxshi mayli xonim qizlarning sog'lomlik masalasi bo'lsin, tarbiyalanish masalasi bo'lsin, ularning huquq masalasi bo'lsin, mencha bugun yoziladigan maqola va o'qiladigan mazmunlar bu haqda bizni asosiy bir savatlarga, asosiy bilimlarga, uchurlarga ega qila oladi deb o'ylayman. Endi sevimli azizlar, men o'zim mushu muajiratda biz nimalarni qila olamiz, nimalarni qilolmaymiz. O'sha haqda sizlar bilan 5 minut o'zimning o'ylagaanlarimni o'rtoqlashmoqchi. Sevimli azizlar, biz tarixda hech qachon duch kelmagan bir kulfatlar bilan sinalyapmiz. Mayli ayol, mayli er, mayli cho'ng, mayli kichik, mayli bola, hammamiz. Vatanning sirtidikisimi, ichidikisimi, asosan shakli o'xshamagan ama derecesi asasen farqlanmaydigan mushundaq sinoqlarga uchrayapmiz. Ba'zilarimiz berishni sinoqiga, ba'zilarimiz elishni sinoqiga. Endi mushu 6-7 yillik bu ig'ir ro'yi kechirmishlar, chorasizlik, bu xil hech qanday bir ish qilinmaslik, orzularimiz osmonda, o'zimiz yana bir yerda qasqanda turish, bu xil narsa bizni ro'yi jihatda ajoyib yetarsiz, o'zimizni intayin yormas, hech ish qilinmaydigandek mushunda tuyg'ularga keltirib qo'ydi. Va nurg'unlarimizningki asosiy nuqtamiz nimaga markazlashib qoldi deganda, biz qilinmaydigan ishlarga markazlashib qoldi. Masalan, hammamiz bugunning ichida, bugun atning ichida vatanga qaytishni orzu qilamiz, xiyol qilamiz, umid qilamiz. Lekin bu ko'z qaraydigan bo'lsak, bu bir oyning ichida mumkin emas. Mumkin emas. Hamda Allohning rahmati bilan bir xo'shalliklar, bir yaxshi ishlar bo'lsa, balkim oldimizda albatta mumkin bo'ladi. Vatanga hammamiz qaytamiz inshaalloh. Lekin mushu qisqa vaqt ichida qayta olamdik? Yo'q. Lekin bizningki qaytamiz deydigan narsaga diqqatimiz markazlashib qolgan vaqtda qaytamaymiz va buning bilan o'tirg'a nima chiqadi desanglar, bir umidsizlik chiqadi. Uningdan boshqa vatan qurish hozir qila olamdik. Hozirning o'zida yoki qisqa bir vaqt ichida qila olmaymiz. Belki yo'g'on eliqi biz qilinmaydigan ishlarga diqqatimizni markazlashtirib olsak, o'zimizni ro'yi, jismoniy va zehn nuqtasidan ig'ir qo'rtishdan boshqa hech ish qilolmaymiz. Unda bo'lsa, xo'sh, biz yuzimizni qila oladigan ishlarimizga qarab boqaylik. Birinchi bu ma'rif. G'urbatda yashayotgan, musofiratda yashayotgan biz uchun qo'limizda qila oladigan eng cho'ng ko'zlarimizdan birisi ma'rif. Bu ma'rif, mayli bolalar ma'rifi, mayli oila ma'rifi, mayli ayollar ma'rifi, mayli erlar ma'rifi bo'lsin, yoki ijtimoiy kollektivni, umumyuzlik kollektiv ma'rifi bo'lsin, bu biz qila oladigan ishlar doirasida. Biz ma'rif nazorat qilolmaymiz. Ma'rif sistemasi barpo qilolmaymiz. Chunki har yerda qumdek chechilib yashayapmiz va bolalarimiz shu yashayotgan davlatning, o'zimiz shu yashayotgan davlatning ma'rif sistemasi ichida asosiy faoliyatlarni olib boramiz. Buning yanida qo'shimcha qilib olib mang'alaydiganimiz o'zimizning mayli hozir partizan shaklda u yerda bu yerda qilgan holatdami qila oladigan amaliy ma'rif xizmatlarimiz va buni bir kollektiv holatida, kollektiv kichik guruhlar holatida asta-asta sistemlashtirish bu biz qila oladigan ish. Buning ichida oila ma'rif eng muhim o'rinda turdi. Oila ma'rifiga qatnashuvchilar ayollardan iborat emas, onalardan iborat emas va yoki ota-onalardan iborat emas. Oila ma'rifida er ayolning qanday bo'lishini, ayol oilaning qanday bo'lishini belgilaydi. Shuning uchun bu yerda bizniki taxminan 2000 yillardan keyin asosliq bakrak gavdalantirilgan, mayli yozuvchilar, mayli shoirlar, mayli maqtasun yoki alayda ta'kidlasin, onalarning ulug'ligini, ayollarning oila, millat va bu farzand taraqqiyotidagi, farzandlarning tarbiyasidagi rolini tarbiyalash, ta'kidlash to'g'rimi? To'g'ri. Bu haqda nurg'ulon xizmatlar ishlandimi? Ishlandi. Ammo sal qaralgan bir nuqta, dadalarning farzand tarbiyasidagi o'ynaydigan o qadar cho'ng bo'lgan roli va dadalarning farzand tarbiyasida kam bo'lishi
biz to'liqlashga tegishli muhim nuqtalar. Shundaqla onalarning farzand tarbiya usullari, ularning farzand tarbiya ideyasi, ularning farzand tarbiyaligidek jismoniy, ro'yi, iqtisodiy, zihniy, aqli, ro'y, mushu safalarni o'stirish tarbiyasimi bu farzand tarbiyasining oqibatda ishlanadigan xizmatlardan iborat. İkincisi, medeniyet cəhətdə. Ayollar bir milletning medeniyetini, yumşaq gücünü toşuyduğun, tünügünü bugünkü ulaydıgan ve bu yumşaq gücünü küçeytidigan asası qoşun. Siz yevatqan lağmen pula, ecep uzun boltken müşta suyuqa içmegili davatqan aşula, senin vatqan dastıxalla, çıraylık tutuvatqan piyale, siz çay koyuvatqan çeynek, öyle oturuvatqan etles köpünüz, çıraylık etles perdiniz, tamga isip qo'ygan yetikaning rasmi. Balalarınızga kedirip qo'ygan çıraylık doppa, uçağınızdaki bir çıraylık etles kiyim. Yeliq nim qilayotgan etles cho'kalarınız. Bu narsalar qarmoq ushaq chekishlik turgani bilan shu milliy madaniyatimizni, o'zimizningki uyg'urligimizni har bir ko'z ko'yganda, har bir ishlatganda, har bir tutgan vaqtida bizning vujudimizga, tomirlarimizga, hujayralarımizga singdirib mangdigan narsalar. Bu xil madaniyatning saqlanib qolishida ayollarning o'ynaydigan roli qat'iy sal qarg'ilib bo'lmaydigan darajada muhim rol o'ynaydi. Ondan keyin iqtisod. Iqtisodni kuchlantirish, mushu biz yuqorida da'vatgan, biz qila oladigan mushu ishlarni moddiy jihatdan kafolatga ega qilishda intayin muhim. Bu nuqtada erlarmi o'zining faqat pul topquchi, pul ishlab chiqaruvchi yoki bu yerda moddiy desek berguchilar rolini jariy qildirish bilan bir vaqtda ma'naviy jihatdagi kuchliligini jariy qildirishi va qatnashishi intayin muhim. Shundaqla iqtisodninki kuchayishida nurg'unlagan yolg'iz onalarimiz bor. Nurg'unlagan shu bolalarni o'zi yolg'iz tarbiyalayotgan va yana nurg'unlagan bizningki qiz o'quvchilarimiz bor. Iqtisod jihati kuchlanish uchun hech kim meni bir kim kelib yo'lisin, meni bir kim kelib yordam qilsin yoki bo'lmasa men degan qiz bola, men degan ayol kishi, men degan yolg'iz emas, men qanday qilib o'zimning halol kuchi bilan iqtisodiy jihati kuchlana olaman degan yerga kelmay bo'lmaydi. Onamiz, dadimiz, ağacımız, sınlımız, yürügümüz, ko'nglimiz, xo'shalligimiz, nurg'un narsalarimiz vatanda biz ko'rgan o'sha yerda qolib qolgandek. Albatta shundoq. Biz endi bu yerda yana bir ma'naviy vatan barpo qilish, yana bir ma'naviy tuqqandochilik, ma'naviy bog', bir-birimizga bo'lgan ishonch, bir-birimizga bo'lgan o'zaro yordam degandek bu narsalar bizningki mushu uchrayotgan ro'yi jihatdagi yaralarimizni davolaydigan intayin yaxshi doktordan iborat. Bizning qila oladiganlarimiz emniyet qilolmaydiganlarimizdan chiq. Xonim qizlarning yo'l qo'yayotgan sog'lomlik masalasi. Bu avval ro'yi jihatdagi biz ko'zimizni ko'rinmayotgan intayin qo'rqinchli bo'lgan bu masaladan tortib toki jismoniy jihatdagi sog'lomlik masalasi va ijtimoiy sog'lomlik masalasi. Biz ijtimoiy sog'lomlik deganimizda xonim qizlarning o'zaro yig'inishlari, kishilik aloqalari, ularningki shu aloqa jarayonida kallasiga singayotgan ideya, ro'yi, mushunday narsalar ijtimoiy sog'lomlikka kirdi. Bugun xonim qizlar ilmchiydi, bu yerda xonimlar bir yerda o'tirib, ilm haqida paranglashayotgan bo'lsa, farzand tarbiyasi haqida, vatan haqida, Uyg'ur madaniyatini qanday qilib saqlash va rivojlantirish haqida deyishayotgan bo'lsa, mana bu ijtimoiy sog'lomlikqa nihoyat foydali bo'lgan bir so'rin bo'lib hisoblandi. Ro'yi jihatdagi sog'lomlik bizning o'zaro o'xshash gaplarimiz, paranglarimiz, bidat to'kashlarimiz va yoki u bu bilan va yoki o'tirib bir piyola choy ichib, bir shu chashdek lag'man silib yeyishlarimiz bilan bizningki ba'zi ro'yi yorlarimiz asta-asta yaxshilandi. Jismoniy jihatdagi sog'lomlik masalasi kelgan vaqtida ayollarning o'zining badani, o'zining jismoniy sog'lomligiga bo'lgan sog'lomlik ko'z qarashini jiddiy turda taraqqiy qildirish kerak. Özünü asrashni, o'zini kutishni, to'g'ri shakldagi jismoniy jihatdagi sog'lomlikqa oid bo'lgan bilimlar bilan qurollantirish intayin muhim. Chunki onalar u oilada, oilaning chirg'ilam, kulgisilam, yo'riqilam emas, bolalarning borligi. Shuning uchun biz farzand tarbiyasi va kelgusi bir avlodlarni tarbiyalaymiz deyotganmiz. Uningdan burun onalar, dadalar ve analarning moddiy, ma'naviy, ro'yi, ijtimoiy jihatdagi butun sog'lomligi, bexatarligi kafolat qilish uchun butun jamiyat, butun millat holatida o'rtaq yordam qilishimiz, chora tadbirlarni qo'llanishimiz kerak deb o'ylayman. Bugun shunchalik o'zimning o'ylaganlarimni sizlar bilan o'rtoqlashay.
İnşallah bu sorularımız menfaatli boğay. Bir-birimizge yaralarımızın davalaydigan, bizningki medeniyetimiz, bizningki mevcutlugimizga güçleniş jihatdan bir energiya bera oladigan kishilar bilan uchrashish hammamizga nasib bo'lsin. Mushundaq sog'lom so'rinlarimiz ko'paysin. So'rin madaniyatimiz orqali biz bir tarafdan ijtimoiy davolash xizmatlarini ishlasak, yana bir tarafdan madaniyat kuchlantirish va o'zimizni kuchlantirish ishlarini texnik yaxshi qila olamiz deb o'ylayman. Inshaalloh pat yaqinda hammanglar bilan yuzlarni ko'rishib suhbatlashishni nasib bo'lg'ay. Allohga emanet, xayr xo'sh.